Video olamiz. Ye, stop. Nima? Demir kirdimi? Demir kirdimi? Ye. Assalomu alaykum, Demir. Ishlaring qalay? Yaxshimisan? A? Yaxshi, yaxshi. Qalaysan o'zing? Masan chopmoqchi edim bugun. Nima? Xafa bo'lmaysanmi shunga ham? Yo'q. No, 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 no. Qo'rqib ketdi, mana алмаз броня m bor. Ha, bo'pti, ke, mana senga алмаз броня beraman. Mana. Ke, mana, mana. Senga bitta ishton beramiz, chunki sen bechorani ishtoning yo'q. Keyin bitta ko'krakka и bitta krossovka. Ey, krossovkani yasab ol. Ey, qistir. Men senga narsa Mana yasab sanga, beryapman. mana sanga, mana sanga, mana Hozir sanga, bitta mana qilich sanga. bor Yo, yo'q. yo, yo. Unaqada ko'tingni qiz. Mana bitta senga тапочка yasay, bechora yalang oyoq yuribdi. Ma. Ma, kerakmi senga? Ma, ol. Mana ol. E, ma, mana ularni ham ol. Mana bularni kimga beryapman? Ma, mana ularni ham ol. Mana etik. Etik berdimmi? Ha, yo'q. Ha, endi berar ekanman, ma. Mana. Bizda To'xta, man qizlardan teva, Hozir men senga yana bir ikkita narsalar beraman. Choq, choq, ha. Ma, ikkita daraxt ol, ma, ikkita daraxt ol. Ma, mana ularni ol. Ha, uni o'ynaydigan joyga borma. Nimaga? Aytdi. Biz jo'ralar bilan o'ynaymiz. Kel, pastga tush, короче. Ha, mana senga narsalar beryapman, Nima olmos kerak, qilich. nima kerak? Ha? Ha, olmos кирка lar yasab olasanmi o'zingga? Ha? Ma, to'xta, olmos boltaga ham beryapman, ma. Ol. Короче, bugungi bizning maqsadimiz Nezerga borish yoki senga uy qurib berish. Tanla. U uy qir, u uy qurib, qurib, qurib berib, qurib, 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 qurib. U uy. Qur, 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 qur. Bor yo'qol uy quramiz, короче. Mana hozir. Ma, olmos кирка ng bormi? Senga shuncha narsa berdim. Sen borib bir to'da tosh kovlab kel, men boshqa narsalarni hal qilib turaman. Bitta кирка ga yetmaydi-da. Ko'rib tur, men senga 6 ta berdim deyapman. Bo'pti, ma bo'lmish hammasini ol, hammasini ol, ma. Ma yana 5 ta beryapman. Shuni ham yetkazolmasang, kallangni uraveraman. Zombi bashara. Rahmat. A, sen yomg'irda cho'mil bor. Tosh kovlab kel undan. E, to'xta, верстак ni olmadingmi, g'ish? Yetmayotgan. Bor yo'qol, ma, mana uni kovla, короче. E, tosh ol. Ey, yetmayotgan. Ey, yetadi deyapman. Yetmayotgan. E, bo'l, кирка kovlada, tezda tosh kovla, men ungacha boshqa kerak. Bo'pti, o'zim kovlayman shuni ham. Senga uy quramiz degan hamma narsasini men qilaman. Hozir videoni pauza qilib turibman. Jigarlar, mana gnidaga meni o'ldirgan bo'lsam, uy qurib beryapman. Yur ketdik. Mana seni uying, meni uyimdan 2 kilometr uzoqda bo'ladi. Seni aptingni ko'rgim kelmayapti, shun. Mana. Yevur. Mana mashikka quramiz seni uyingni, ke, toshlarni qo'y. 6 blok yetadi senga. Voy billa. Mana 6. Mana bunday. Yana ikkitasi tursa zo'r turadi. Ha, u. Hoppa. Hoppa. Urma, video olinyapti. Demir, ko'tingni qiz. Seni videoga chaqirman, ahmoq. Hozir serverdan ban qilaman, kayf qilasan. Qanday qilib qilasan? Точка ni o'chiraman. Давай. Дух i yetmaydi deb o'ylayapsanmi? Demir, ke, ko'tingni qis, video olaylik, bo'ldi. Bo'ldi. Urushmaylik, ke. Ko'tni qiz. Mana. Demir, men senga yaxshilik qilmoqchiman. Uy qurib beraman. Keyingi qismni ham birga olamiz. Hoppa. Ya o'sira. Ko'rdilaringmi? Yo'q, men speedrunnerman. Demir, videoni boshidan ko'rsang, tushunasan nima qilganimni. Nima? Va, qistir. Qara, mana ikkita toshni ko'ryapsan-a, mana ikkita tosh tayinda turgan. Ha. Men uni yiqilib turgan joyimda shu ikkalasini qo'yishga ulgurdim, ishon. Yo'q, ey. Ko'rasan videoni. Chiqaring. Videoni YouTube'ga qo'yaman, ko'rasan. Obunachilar, sizlar ko'rdilaring-a, ha? Demir, gnida ishonmayapti. Men ham qila olaman, mana qara. E, bor yo'qol. Chichqoq balki. Tuvar. So'kinorma deyapman. Qiz ko'tingni uy qurib bo'lsa chaqiramiz. Jigarlar, mana u gnidani uyini ham qurdik, u yaramas yordamlashgani ham hammasini o'zim qurdim. Och, ko'rsatay. Ana uyi. Mana bu yerga ikki kishi yotasizlar. Bitta odam sig'ar ekan, u yaxshi. Chunki sen semizsan. Mana bu yerdan esa sakrab bo'lmaydi. Bitta basseyn qursa bo'ladi. Xo'shijon bu yerga olib kelib, nima shunaqa qilsa bo'ladi, bunday ursa bo'ladi Xo'shijon bunday. Bor yo'q qildim, bunday verstakni qo'yib turib. Mana bunaqa qilamizda, demirda uchirib yuborsa ham bo'ladi. Keyin mana yerda yetolmayapti. Keyin man boltacha bilan uraman. Bor yo'q qil. Ko'rdingmi? Ko'rdilaringmi? Bolta kuchli narsa. Oppale, oppale. Ana bo'ldi. Короче, Demir bu yerda bitta o'zi yashamaydi. Qizini ham olib keladi. Bo'pti, xayr, chao, kakao.